Joriy yil sentyabr oyining oxirida Uzcard bankomatlarida valyuta ayirboshlash to'xtatilgani ma'lum qilingandi. Bunga asosiy sabab esa bankomatlarda soxta 50 va 100 dollarlik valyuta muomalasi bilan bog'liqligi ma'lum qilindi. Umuman olganda so'nggi paytlarda nafaqat xorijiy bank, balki milliy valyutalarni hamda shaxsni tasdiqlovchi hujjatlarni qalbakilashtirish bo'yicha ko'plab xabarlar tarqalmoqda. Ular esa Ichki ishlar vazirligi ekspert kriminalistika markazi mutaxassislari o'rganib bormoqda va zarur choralar ko'rilyapti. Hamma hujjatlarga o'zini himoya elementlari kiritiladi. Masalan, pasport misolida olsak, har bitta pasportning har bitta varag'ida o'zini himoya elementlari bo'ladi. Siz ko'rib turganingizdek, mana misol uchun mikrotekst deyiladi, mikro yozuv deb o'zbek tilida. O'shani oddiy ko'z bilan ko'rish imkoniyati yo'q. Shuningdek, bu yerda har xil nurdagi belgilari bor, ultrabinafsha nurlari bor, infraqizil nurlari bor. Oddiy ko'zma ko'rsangiz, uni odam ko'rmaydi. Masalan, hozir xohlasangiz ko'rsatib beraman. Mana o'tkizsak, masalan, ultrabinafshaga o'zini belgisi paydo bo'ladi mana. Pasport misolida. Biz ekspertizaga kelgan hujjatlarni qo'limizga olganimizda birinchi bo'lib qobig'iga e'tibor qaratamiz. Qobig'i o'ziga yarasha himoya elementiga ega. Keyinchalik ketma-ketlik bo'yicha tekshirilib boriladi. Pul birliklari qanday himoya elementlariga ega va ularni dastlab oddiy usulda qanday aniqlash mumkin? Qalbaki pulni haqiqatan aniqlashni 4 xil usuli bor. Ya'ni yorug'likka qarash orqali, ya'ni yorug'likka ko'rsatilganda buni ichidagi suvli belgilari hamda magnitli lentasi yoki shu pulni maxsus himoyasi bo'lgan, ya'ni qog'ozni ichidan teshib o'tuvchi lentalarini aniq ko'rish mumkin. Shuningdek, bu qog'ozni o'ziga xos qirsillashi, qog'ozning qalinligi, silliqligi va qog'oz tarkibida matoning qancha foizda borligini buni qo'l bilan ushlash orqali aniqlash mumkin. Shuningdek, aniqlash maxsus texnikalar orqali amalga oshiriladi. Buning uchun bizda har xil yorug'liklarda ko'rish imkoniyati mavjud. Masalan, tagidan o'tuvchi yorug'lik ostida ko'rganimizda himoya lentasida 100 USA 100 degan takrorlanuvchi yozuv chiqib kelishi kerak. Xuddi shu yorug'likning ichida suv belgilari mavjud bo'lib, mazkur suv belgilari ham kupyuramizning old tomonining o'ng tomonida joylashgan bo'ladi va mazkur kupyuramizda portretdagi shaxsning yuz qiyofasi aks etgan bo'lishi kerak. Infraqizil nurlar ostida mazkur kupyuramizni ko'radigan bo'lsak, oddiy ko'z bilan ko'rganimizdek suratlarning ayrimlari aks etmasligi, ya'ni infraqizil nurlarini yutgan holda mazkur tasvirlar yo'q bo'lishi kuzatiladi. Orqa tomoniga ham ko'rib turganingizda ikkita oq chiziqli infraqizil nurlarni yutuvchi belgilar, himoya belgilari mavjudligini ko'rsak bo'ladi. Milliy valyutamiz so'mni qalbakisidan farqlash uchun uning o'ziga xos himoya vositalarini bilish lozim. Masalan, mazkur kupyurada 100 ming raqami qora rangdan to'q qizil ranggacha tovlanishini kuzatsak bo'ladi. Qalbaki so'm kupyuralarda esa rangini o'zgartiruvchi bo'yoqlar mavjud emasligini yoki himoya lentalari bajarilish sifati pastligini ko'rishimiz mumkin. Bugungi kunda ekspert kriminalistika bosh markazi milliy va xorijiy kupyuralarni qalbakilashtirish orqali sodir etiladigan jinoyatlarning oldini olish borasidagi vazifalarni amalga oshirmoqda. Aytaylik, bir shaxs 10 ta namunadagi qalbaki pul tayyorladi. Buni turli viloyatlarning turli joylarida muomalaga kiritadi. O'sha tayyorlagan shaxsni aniqlamagunga qadar fosh etilmagan jinoyat sifatida ro'yxatda turadi. Bizga hamma jinoyat joylaridan olingan, ya'ni o'sha qalbaki pul birliklari markazlashgan holda kelib tushadi. Biz ularni o'zaro maxsus belgilarga ko'ra tayyorlangan usuli bir xil bo'lganlarni tizimlashtirilgan holda saqlaymiz. Ya'ni bu holatning o'ziga xosligi shundaki, 10 ta jinoyat joyidan olingan bir xil usuldagi qalbakilashtirilgan pul birliklari bittasi bo'yicha jinoyat fosh etilsa, qolganlari ham o'z-o'zidan fosh etilishiga imkon yaraladi.